assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari sevar do'stlar qora ajdarxo siz qadrli obunachilar e'tiboriga har doimgidek o'zbekiston va osiyoda ro'y berayotgan eng tezkor va muhim xabarlar bilan mavzuni boshlaydi qadrli do'stlar ekran oldiga yaxshilab joylashib oling bugun qora ajdarxo siz qadrli obunachilar e'tiboriga barcha havolarni jamo-jam qilib taqdim etadi agar kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz hali qora ajdarxo siz kutgan va kutmagan eng tezkor va muhim fakt xabarlarini doimo siz qadrli obunachilar e'tiboriga yetkazib beradi albatta siz ham 50 ming bo'lishimizga o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz diqqat qiling bugungi xabarlarni boshlaymiz o'zbekiston U20 terma jamoasining argentinada bo'lib o'tadigan jahon chempionatida bo'lib o'tadigan o'yinlarning boshlanish vaqtlari ma'lum bo'ldi unga ko'ra terma jamoamizning argentina U20 terma jamoasiga qarshi bo'lib o'tadigan ochilish o'yini toshkent vaqti bilan 21 may kuni tungi soat 2:00 da start oladi musobaqa 20 maydan boshlanadi deyilgandi-ku. afsuski unday emas musobaqa janubiy amerika vaqti bilan 20 mayda boshlanadi joylashuvimizda bir necha soat farqi borligi tufayli o'yin bizning vaqt bilan 21 mayga to'g'ri kelmoqda termamizning yangi zelandiyaga qarshi o'yini 23 may kuni toshkent vaqti bilan yigirma nul da start oladi uchinchi turdan o'rin olgan gvatiamalaga qarshi o'yinimiz esa 27 may kuni toshkent vaqti bilan tungi soat 2:00 da start olishi belgilangan albatta umid qilib qolamiz ravshan haydarov shogirdlari o'zlariga yuklatilgan vazifani a'lo darajada uddalashadi bu borada biz ularga omadlar tilab qolamiz eng asosiysi birinchi turda lionel messi izdoshlari bo'lgan argentina jamoasini mag'lubiyatga uchratsak qolgani bir gap bo'lar messidan uzoqlashmagan holda keyingi xabarga o'tamiz likupol nashrining bugungi soni bo'yicha bo'linish bu hikoya shunday yakun topishini kim o'ylabdi deysiz kim o'ylabdi deysiz PSG chempionatning muhim pallasida o'zining yulduzlaridan birini jazolash uchun shunday keskin qaror qabul qiladi deb hatto lionning o'zi ham bunchalik radikal qarorni kutmagan bo'lsa kerak messi klubni ogohlantirmasdan 2 kunga saudiya arabistoniga ketib qolganidan xabar topgan bo'lsangiz kerak deydi bobur akmalov o'z telegram sahifasida markaziy osiyo davlatlari tomonidan osiyo kubigiga mezbonlik qilish g'oyasi anchadan beri mavjud edi endi esa buni markaziy osiyo futbol assotsiatsiyasining yangi saylangan prezidenti rustami imomali aytdi aslida markaziy osiyo davlatlari 2035 yilda musobaqani o'tkazishga davogarlik qilishi mumkin chunki 2031 ming yilga osiyo kubogi sharqiy zona davlatlardan birida o'tkazilishi kerak eslatib o'tamiz g'arb davlatlari 2019 yildan boshlab ketma ket 3 ta osiyo kubigini o'tkazishi kerak to'g'ri kerak o'tadi degani emas sharqdan davogarlar bo'lmasa nega markaziy osiyo davlatlari 2031 yilda musobaqani o'tkazishga harakat qilmaydi yana bir savol shundaki yangi stadionlar qurish va mavjudlarni rekonstruksiya qilish kerak bo'ladi va bu jiddiy moliyaviy investitsiyalarni talab qiladi deydi alisher nikimbayev o'z telegram sahifasida spetsiya sharafini himoya qilayotgan o'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi eldor shomurodov atlantaga qarshi uchrashuvda assist qayd etdi atlanta Spetsiya 3-2. afsuski shomurodovni qancha yordami bo'lsa ham baribir Spetsiya yana mag'lubiyatga uchradi qadrli do'stlar demak vaziyatlarga e'tibor qaratamiz kolumbiya U20 terma jamoasining 20 maydan argentinada start oladigan U20 jahon chempionati uchun tarkibi e'lon qilindi to'g'ri bu jamoa bizning guruhda emas lekin har ehtimolga qarshi bu jamoada qanday darajadagi futbolchilar o'ynayotganini qayd etib o'tsak foydadan xoli bo'lmaydi deydi zuhriddin muhammad damin o'z telegram sahifasida. demak tanishing kolumbiya termasi tarkibidan o'rin olgan yulduzlar aleksey fedorushunki angeliya arsenal daniel Garcia Mallorca ispaniya devan pedrasa Fulham angliya Gustavo malano nyumberg germaniya jon Palacio aston villa angliya Jose pedraita manchester United angliya yaser Martinez Watford angeliya demak kolumbiya terma jamoasida angliyada va yevropaning top kuchli jamoalarida o'ynaydigan futbolchilar bor nima ham qilamiz jahon chempionatida nasib etsa bizning ham yoshlar mana shunday o'zlariga katta bozorda yaxshi jamoalarni izlab topishadi bu borada ravshan haydarov shogirdlariga omad tilaymiz bugun o'zbekiston professional futbol ligasi vakillari jizzaxda sug'diyona markaziy stadionida olib borilgan ishlarni yaqindan o'rganib chiqishdi deydi manba sug'diyona matbuot xizmati demak qadrli do'stlar yana bir bor ma'lumot o'rnida eslatib o'tamiz yaxshilab eshiting diqqat qiling o'zbekiston xabaringiz bor a guruhida argentina yangi zelandiya va Guatemala jamoalariga qarshi maydonga tushadi xabaringiz bor birinchi turda argentinaga qarshi o'ynaymiz ushbu uchrashuv toshkent vaqti bilan 21 may kuni soat tungi ikki nol start oladi albatta ungacha <imkansız> yana gaplashamiz biz eng asosiysi ravshan haydarov shogirdlariga omad tilaymiz albatta siz ham o'z fikrlaringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz tezkor va muhim xabarlarni qora ajdarhoda kuzating albatta yoshlarimizni jahon chempionati guruhidan chiqishi uchun albatta like tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang siz kutgan eng tezkor xabarlar uchun ham biz ishlashda davom etamiz o'zingizni ehtiyot qiling qora ajdarho qo bilan qoling biz yana gaplashamiz salomat bo'ling